Maktabgacha ta'lim vazirligi bolalarning ekologik madaniyatini yuksaltirish va sog'lom ulg'aytirish uchun sa'y-harakatlar boshladi. Gap shundaki, vazirlik Yevropa xavfsizlik va hamkorlik tashkiloti SBB Advisory kompaniyasi Hashar Week ijtimoiy loyihasi tashabbuskorlari bilan hamkorlikda qiziqarli chiqindi, didaktik o'yini va o'qitish metodikasini ishlab chiqdi. Shuningdek, Maktabgacha ta'lim vazirligi Velosport Federatsiyasi bilan pedalsiz velosipedlarni ommalashtirish loyihasini ham ilgari suryapti. Ayzaxon Ilyosxonova shu haqda xabar qiladi. Ko'rib turganingiz, bolalar uchun ishlab chiqarilgan maxsus kichik urnalar, plastik, qog'oz va qayta ishlanmaydigan chiqindi deb nomlangan urnalar uchun 30 dan ziyod chiqindi nomi yozilgan kartochkalar tayyorlangan. Bolalarning ekologik madaniyatini shakllantirish uchun bu ko'rgazmali qurollardan tajriba tariqasida 13 ta maktabgacha ta'lim tashkilotida foydalanilmoqda. 50 nafar tarbiyachi uchun o'quv seminarlari tashkil etildi. 3 yoshdan 7 yoshgacha bo'lgan bolalarning yosh xususiyatlarini inobatga olgan holda ishlab chiqilgan ushbu loyiha vizual va amaliy faoliyat imkoniyatlarini ishga soladi. Chiqindilarni ajrata olish qobiliyati shakllangan bolalarning ko'nikmalari esa real predmetlar bilan sinab ko'riladi. Of course today's event imzolangan o'zaro anglashuv memorandumi doirasidagi birinchi natijalarni nishonlamoqdamiz. Chiqindilar dolzarb global muammoga aylanmoqda. Chunki okeanlar inson tomonidan ishlab chiqarilgan plastik chiqindilarga to'lib bormoqda. Yerlar esa xavfli moddalar bilan ifloslanmoqda. O'zgarishlar kiritish vaqti keldi. Matbuot anjumanida ayni loyihaga oid savollarga g'oya egalaridan javob olindi. Ushbu loyihani butun O'zbekistondagi maktabgacha ta'lim tashkilotlarini ushbu loyiha bilan qamrab olish vaqti qachon? Va bu loyiha qaysi manbalar orqali moliyalashtiriladi va bunga umuman qancha summa ketishi mo'ljallangan? 13. Hozircha loyiha faqatgina 13 ta maktabgacha ta'lim tashkilotida sinab ko'rilyapti. Moliyalashtirish manbasi esa Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkilotidir. Toshkentda o'tkazilayotgan tajribani tahlil qilib xulosa chiqarganimizdan so'nggina foydasini ko'rib boshqa hududlarga tatbiq qilishimiz mumkin. Anjuman davomida maktabgacha ta'lim tashkilotlariga ajratilish kutilayotgan Bigavel, ya'ni pedalsiz velosipedlar ham namoyish etildi. Bu ko'rinishdagi velosipedlarda sep, pedal, tormoz bo'lmaydi. Bola oyoqlari yordamida harakatlanadi. Bigavelning asosiy afzalligi shundaki, bola odatdagi pedal velosipedga qaraganda unda muvozanatni saqlashni o'rganishni osonroq deb biladi. Bigavel bolani yumshoq skelet tizimini mukammal darajada rivojlantiradi, bola tanasini boshqarishni va harakatlarni tezlikda muvofiqlashtirishni o'rganadi. Maktabgacha ta'lim vazirligi shuningdek yashil iqtisodiyot mexanizmlariga ko'maklashish maqsadida ekologiya yo'nalishida dastur ishlab chiqishni rejalashtirgan. Azizaxon Ilyosxonova va Ulug'bek Ulug'murodov, yoshlar.